Assalomu alaykum, obunachilarim. Xo'p, sizlarga tavsiyalarim bor. Mana tunikalar tayyor, Zargin taxta bozoridan tayyorlanyapti bu reklamamiz. Xo'p, murojaat qilaverasizlar. Tunikani 5 xil bor. Xullas, qalin yubka va профнастил lar ham tayyor mana. Xo'p, мокрый lar bor. Xo'p, уголок lar, xo'p, gipsokartonga profillar, qora qog'ozlar 4 xil. Xo'p, barcha mahsulotlarimiz bor. Mana sintefon, setka, penaplexlar 4, 5, 3, 2,5 hamma turidan bor. Murojaat qilaverasizlar. Kelishilgan holda доставка lardan qo'yamiz. Xo'p, endi terak mahsulotlarimizga o'tsak, terak mahsulotlarimizda barcha mahsulotlar bor. Xo'p, стропила lar 12 ga 4, xo'p, 3 metr, 4 metr, 2 metr, 5 metrliklarigacha bor. Xo'p, to'sinlar, перемычка barchalari bor. Xo'p. Endi yumaloq to'sinlarimiz ham bor mana 4 metrdan 2 metrgacha 6 metrliklarimiz ham bor. Xo'p, shiperlar mana sement, pishig'ish, xo'p, USB, потолок qog'oz, faner, xo'p, asbest trubalar mana. Asbest trubalar ham 4 xil: 150, 120, 100, 200, 250. Xo'p, murojaat qilaverasizlar. Barcha mahsulotlarimiz bor. Shiperlar ko'proq bo'lsa, доставка lari bor. O'sha narxini ichida. Vassa kamich, qum, песок, ohay, albastr, barcha mahsulotlar bor. Xo'p, turi ko'p. Xo'p, yangi vassa bosib loy qiladiganlarga, xo'p, karton qog'ozlar ham bor. Murojaat qilaverasizlar.